Assalomu alaykum. Bu YouTube'dagi yangiliklar va albatta sizlar bilan Asadbek Abdumovlon. Raz. Va albatta videoning nomidan va albatta rasmidan previewsidan ko'rganingizdek, Namanganlik akamizga Yoshlar ishlar agentligi tomonidan Namanganlik akamizga notebook sovg'a qilish. Va albatta akamiz bizga video jo'natdilar va albatta u notebook eski ekan, va albatta yangi emas ekan. Albatta o'zingizlar bilasizlar, qanaqadir konkurs bo'ladigan bo'lsa yoki bir tadbir bo'ladigan bo'lsa, tadbirda YouTube chiqadigan inson yangi sovg'a yutish kerak, ya'ni yangi sovg'aga ega bo'lish kerak. Namanganlik akamizga eski notebook berishdi va albatta ichida 18 plus videoda chiqmoqda ekan. Bu albatta bu video ijtimoiy tarmoqlarda tarqaldi. O'zingizlar bemalol ko'rishingiz mumkin. Hozir sizlarga qo'yib beraman. Yoshlar ishlar agentligi Namangan shahar bo'lim tomonidan yoshlar daftarida turganligim uchun bu notebook berishganda o'zingizga murojaat qilganman va buni ichida notebook, ya'ni ochkanimni yangi emasligi va ichidan beqiyos buni yaxshilikka ishlatish maqsadida so'ragandim. Lekin afsuski buni juda olmaganimda, hayo video ro'yxatida video o'zingizlar videoni ko'rdinglar, bu akamizga Namangan shahrida yoshlar agentligi daftarida turganligi uchun akamizga notebook sovg'a qilishdi. Albatta notebook yangi emas, va albatta eski. O'zingizlar hozir ko'rdinglar, akamizga hammasini batafsil video tarzida tushuntirib berdilar. Endi bu akamizga notebook ochib, ichidagi narsalarni, ya'ni 18 plus narsalarni ko'rib, uyalibdilar shekilli. O'shanga video olishga qaror qilibdilar va albatta ijtimoiy tarmoqda tarqatishga qaror qildilar. Va albatta biz bu yangilikni militsiya rasmiy kanalida ko'rib qoldik va albatta hozir kommentiga kirib, kommentarni o'qib ko'rsak, nima deysizlar? Yoshlar ishlar agentligi Namangan shahar bo'lim tomonidan yoshlar daftarida turganligim uchun bu notebook berishganda notebook so'rab murojaat qilganman va buni ichida notebook, ya'ni ochkanimni yangi emas. Bu yangilik, ya'ni bu video 1 soat oldin ijtimoiy tarmoqlarga militsiya rasmiy kanaliga joylangan. Bo'lmasa, shu videoning tagidagi izohda, ya'ni kommentariyalarni o'qib chiqsak, 420 ta komment kelibdi, eng qiziqarlisini o'qib ko'ramiz. Albatta, bu haqida fikringizlar qanaqa, o'shani kommentariyada yozib qoldirib ketinglar. Bu videoda emas, bu videoda. Ya'ni mana hozir ko'rib turgan video ilan tagiga kommentariy yozib ketinglar. Albatta, hammalaringizning fikringizlar mana uchun ham, bu akamiz uchun ham qiziq. Balkim bu akamiz shu videoni ko'rishi ham mumkin. Aka hech qisi yo'q, albatta eski bo'lsa ham sizga notebook berishdi. Bu mani fikrim. Odamlar hozir bir-biriga mingsiman bermayapti. Tokida oldingi eski maktab davrlariga o'xshab, 1-2 sinfda ruchka sovg'a qilinadi, hozir unaqa ruchka ham sovg'a qilishmayapti. Tak, birinchi kommentariyani o'qisak. Mazza qilib ishlatib yuravermaysanmi? Shu ishlatilgan bo'lsa ham berishibdi ko'ribdi va kulibdilar akamiz. Ko'p o'qursang botanik bo'lib qolasan deb bunaqa videolarni ham yozib berishganda seni o'ylab ora-choradan menga dam berib tur degan maqsadda debdilar. Tavba deyishibdilar. Tayyor kelibdi-yu unda notebook dabba ishlatmaysanmi debdi. Bilay, o'g'il bola bo'ydoqlik ko'rgandirda o'ngga chapga qilib o'chirib tashlab bo'ldi yoki birch-birch qilmay ko'rsatib ko'raylik debdilar. Ya'ni yuzini yopib qo'ygani notebook ekran. Tut deb so'kibdilar. Beribdi-ku shuni, nima ishlatmaysanmi? Berganiga shukr qilib o'chirib tashla, qiyinmi? To'g'ri, bu tomonning gapi ham to'g'ri. O'chirib tashlab butun O'zbekistonga reklama qilmasdan. Bu akamiz ham gapi to'g'ri, lekin u akamizga ham to'g'risi bir achinarli holatda akamiz. Seriya Ukraina Rossiya urushlar ishtimamas deb bizni problemamiz oldida debdi. Voy, to'g'ri qildi. Indamay ko'rib o'tirmabdi debdi. Bola video ko'rayotgani videoda ko'rib qolgan, keyin bola bahona qilgani o'zi bordi deb. Voy, shu o'zimizni o'zbek xalqi zo'rda kommentariyalarni ham zo'rini yozishyapti. Bizda reklama. 1 minutga vaqtingizni olaman. Bilasizlar, men uyda o'tirgan holda internetda pul topaman. Ya'ni qanaqa desanglar, bu OneWin orqali. OneWin bookmakeridan ro'yxatdan o'tib, xohlagan pulingizni kirgizib, xohlagan pulingizgacha ko'paytirishingiz mumkin. Va albatta OneWinda sovg'a qilishingiz mumkin. Chunki u yoqda o'yinlar ko'p, har xil futbol stavkalarga stavka qilsangiz bo'ladi. Har xil kazinolar o'ynasangiz bo'ladi. Va albatta hamma sovg'a o'sha yerda desa ham bo'ladi. Shu videoning kommentariyasida OneWin bookmakerini silkasini zakrepit qilib qo'yaman, ya'ni yozib qoldi o'sha silka orqali OneWin'dan ro'yxatdan o'tinglar va albatta ro'yxatdan o'tganingizdan keyin OneWin'ni programmasini skachat qilganingizlarga 100 dollarga ega bo'lasizlar, ya'ni 1 million so'mga. Oddiy programmasini skachat qilasizlar, 100 dollarga ega bo'lasizlar. Endi shuni ham aytish kerakmi debdi. Xo'p, endi shuni ham sразу internetga chiqarish kerakmi? O'chirib tashlab bo'ldi. Shuni ham beribdi-ku, bermasa ham gapirasizlar, ko'payib ketyapsizlar. Har bitta gapda qanaqadir ma'no bor. Davlat yoshlarini har
Har tomonlama o'ylamoqda yashasin O'zbekiston. Kinoni nomi berib o'tchik zo'r kino. Bermasa bermabdi desanlar, bersa ayib topasanlar. Bu ham to'g'ri. Qolib o'chirib tashlab ishlatur. Tut tut qizalak o'xshab kazyol tut suyunchi beradi kutib tut xotiningdan ham battarlashib ketyapsanlar. Xotinlardan ham debdilar. O'chirib tashlab ishlat bergan shukur qilmaysanmi tekin bergan bo'lsa qo'lingdan tut ham kelmasa ham. Serkib qolmang deyishibdi-da. Kelin nomini e'tibor etyapti. Qani nima deyishdi? Kulishdi prosta. Qanday kino ati qanday debdi. Kirisa o'chirib tashlay bo'ladi-yu kinoni orasida shu joyini topib ifloslik qilish nima kerak o'yin. Balkim bilmaymiz aka, siz ham oddiy misol Elyor uzib, siz ham bilmaysiz endi. Balkim real haqiqatdan bordir, balkim kinoni o'rtasida bordir. Xo'q, ko'rmaydigan gapirganing asraylar yaqinda nima? O'sirib ketish jamoat joyida nima? Yaqinda o'sirib ketish jamoat joyida deb video chiq. Video chiqsa hayron bo'lmayman. De shuni ham olib chiqqanmidim, nima ekan deyman. Akam zo'rg'a maktabda zo'r o'qiganlar ekan. Mazax ko'rib o'tirib berdim. O'zi odamlar ko'pi tut bo'lib ketyapti, imkon berilyapti. Shuncha shumur shukr qilishni bilmaydi. Shu noutbukni berib tuku ishlatib bermaydimi? Mazax qilib o'chirib tashlash qiyin emas-ku. Shu bergan odam ham o'zini qistasidan olgan bo'lsa kerak shu noutbukni. Tak, shunaqa yoshlar zerikkanda kinoni oti nima ekan? Hamma shu gaplarda xuddi o'zlari toza odamlar bunday battarni ham ko'rsa kerak, o'chirib olib ishlatolmaysanmi debdi. Shu ham gapni o'chirib tashlab tamom bo'ldi. Kommentariyani yetarlicha 10 ta, 20 ta, 30 ta komment o'qidik. Endi sizlarning fikringlar qanaqa kommentariyada yozib qoldinglar? Albatta sizlar bilan Asadbek Abdumonov bo'ldi. Raz. Xayrlashamiz sizlar bilan. Bo'lmasa o'zingizlarning fikringlarni shu video tagida kommentariyasida yozib qoldirib ketinglar. Bo'lmasa sizlar bilan xayrlashamiz. Sog' bo'linglar. Bugungi yangiligimiz shu bo'ldi.